Do'stlik va dushmanlik o'rtasidagi yo'l men o'ylagandek aniq emas ekan. Lekin uni kesib o'tganingdan keyin orqaga yo'l yo'q. Shuning uchun ayrim transformatorlar abadiy emasdir. Oy, Megatron Prime, qoyil. Ha, u mening qahramonim. Eng buyuk Prime hamma davrlarda. Men D16man. Orion Pax. Eng yaxshi energiya qazib oluvchi bo'lsang kerak, a? Yo'q, senchi? Yo'q, aytishlaricha, bu xavfli emish. Bilasanmi, sen meni himoya qil. Men ham seni himoya qilaman. Juda soz. Rahmat senga, Pax.